2025-2026 yillarda Xitoy, Janubiy Koreya, Yaponiya, Malayziya, Afg'oniston davlatlariga xizmat safarlari amalga oshirildi. Sirdaryo tumanida oltita, Bayovutda sakkizta, Sardobada 15ta, Yangiyer shaharida to'qqizta, Guliston shahrida sakkizta, Sayxunobod tumani va Shirin shaharlarida to'rttadan loyihalarda ish boshlanmagan. Nima, bizlar borib gaplashganlarni hammasi keladi, hammasi ishni boshlaydi. Nima, sen olib kelayotganlar hammani aldab kelding, birontasi ishni boshlamaydi. Nimaga? Bular boradidagi гостиница da yotadida, bitta besh olti narsani kallasiga yegan bitta xitoycha otni qo'yadidaginiki, loyiha shu bo'ldi deb keladi. Hammani ahmoq qilib eshitgan narsasini. Umuman olganda, kelasi haftaga qattiqroq tayyorgarlik ko'rasan, bir ikkita investitsiya bo'yicha o'rinbosarni ishdan olamiz. Cho'ntagidan to'lash kerak hammasi. Borib dam olganmi, гостиница ni pulini, temir samolyotni pulini to'lash kerak. To'lattiraman, hammang to'laysan, shuni tayyorgarlik ko'r, aytib qo'y. Qayerga borgan bo'lsang, noto'g'ri ma'lumot bergansanmi, aldagansanmi bizni? Yo'q narsa bo'yicha pulini to'laysan.